Siz farzandingizga kuching yetganiga topshirgin bolam. Oliy ma'lumotli diploming bo'lsa bo'ldi. O'zingga bog'liq degan so'zlarni ishlatmasligingizni maslahat berardim. Nimaga? Mana 7 yil davomida biz o'quvchilarni universitetga tayyorlar ekanmiz. Inson psixologiyasida shunaqa narsa bor ekan. Agar siz farzandingizga kuching yetgan universitetga topshir deganda farzandingizda nima xulosa bo'ladi? Uning ong ostida, ha, demak men kuchli universitetga loyiq emas ekanmanda. Menga emas ekan zo'r universitetlarda o'qish degan xulosa paydo bo'ladi. Va harakati shunga yarasha bo'ladi. Demak, u o'ziga, deylik, jahon tillari universitetini loyiq ko'rsa, demak, kuchim shunga yetadi, men shunga topshira olaman desa, u shunga yarasha harakat qiladi. Mening kuchim Westminster universitetiga yetadi deb harakatlansa, unda harakati boshqacha bo'ladi. Demak, yaponlarda shunday gap bor. Farzandingizga hech qachon qo'lidan keladigan ishlarga taqiq qo'ymang. O'rniga kuching yetgan universitetga topshir deyishni o'rniga, "Bolam, men senga ishonaman. Sen Westminster universitetiga kirishga haqlisan. Senda ham imkoniyat bor. Harakat qiling, bolam," deng. Bo'ldi. Natijasini ko'rasiz.